Assalomu alaykum obunachilar. Bugun sizlar bilan buqa va sigirlarga qanday yem berish kerak va qanday qaysi vaqtlarda bersak yem foydali bo'ladi. Shu haqda batafsil gaplashamiz. Videoni ko'rishdan oldin videoga albatta like bosib qo'ying va videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'ring. Bu videoni mol boqadiganlar va qanday yem berishni bilmayotganlarga jo'natib qo'ying. Unda videoni boshladik. Ko'rib turganingizdek biz buqa va sigirlar uchun xuddi mana shunday korum degan yemlardan beramiz. Buni ichini ko'rsataman. Mana shunday, bu yangi ochilgan mana shunday sertifikatimi nimasi bor. Xullas, bundan qancha beramiz deganlar uchun mana oddiy kurushga, ya'ni suv ichadigan kurushga mana shundan to'ldirib 1,5 ta mana shunday chelakchaga, ya'ni mana shunday laganga solib beramiz. Mana oldin harkasiga bitta solamiz. Keyin bittasini ikkitasiga bo'lib yarimtadan solib beramiz. Mana. Endi bunga guruchni uni haligi kepagi, ya'ni bizni Xorazm shevasida buni unta deyiladi. Sizlarda nima deyiladi bilmayman. Mana shundan har qaysiga 2 qurushga to'ldirib solib beramiz. Mana buni ertalab beramiz biz. Siz ertalab va kechqurun bersangiz ham bo'ladi. Mana shu. Buni foydali taraflari bu kepakda kraxmal juda ko'p bo'ladi. Shuni hisobiga mollar yaxshigina semiradi. Bu korumga keladigan bo'lsak, unda barcha moddalar bor, ya'ni buqalar uchun foydali bo'lgan elementlar mavjud. Buning ichida makka, bug'doy, arpa, beda boshqa foydali o'simliklar ham bor. Shuni hisobiga bu buqalar uchun yaxshigina foydali ozuqa bo'ladi. Buni bir kopida 40 kilogramm bo'ladi. Bir kopini bir oyga bemalol yetadi. 2-3 ho'kiz boqadiganlar uchun 2-3 ta ho'kizga bir kop bemalol yetadi. Bunga endi suv solamiz. Agarda suv solmay quruq o'zini beradigan bo'lsak, mol tiqilib qolishi mumkin. Shuning uchun buni namlab bersak, u yaxshi yeydi. Agarda buni quruq o'zini bersak, mol og'zi qurib qoladi, yopishib qoladi. Shuning hisobiga uni yaxshi yeya olmaydi. Agarda buni namlab, faqat juda ham ko'p suv solib yubormaymiz. Hozir men sizlarga bunga qancha suv solish kerak, shuni ham ko'rsataman. Mana shunday bir chelak suvni har qaysiga yarimtadan solib beramiz. Agarda bir chelak suvni o'zini soladigan bo'lsak, u juda suyuq bo'lib ketadi va buqalarni ichib ketishiga olib keladi. Ichib ketsa, mol yaxshi semirmaydi. Aksincha ozib ketadi. Shuning uchun sal ozroq suv solishni maslahat beraman. Mana suvni ham solib oldik. Suv solgach o'zi bu to'ladi. Endi buni yaxshilab aralashtiramiz. Agarda aralashtirmasak, mol faqat xohlagan joyini yeb qo'yishi mumkin va boshqa joylarni yemasligi ham mumkin. Shuning uchun buni yaxshilab aralashtirsak, mol uchun foydali bo'ladi. Bu korum suvni yaxshilab shimib oladi va natijada ishadi, ya'ni chishib ko'proq bo'ladi. Agarda video foydali bo'lgan bo'lsa, videoga like bosib, boshqalarga ham jo'natib qo'ying.